Si tu vi. Mən özü özüm eşitməyəm, gəpirə bilməyəm dedim, lakin qulağımda qadır tuşlu, unaqma, anıqradır anı tuşlu eşitiladı. O qanaqı, kim qanaqı boladı bu nəsə. Qatdan bu keladı, özü eşitməsəm, gəpirə bilməsəm, lakin tuşlu qanaqdır eşitiladı mənə. Xoş, özü bunu bir qança cavabı var. Məsələn, bizim özümüzdə nəfs deyilən nərsə var. Nəfsi kəlam var. İçimizdə daim bir nərsə qaytarıb duradigan, uni qil, buni qilma, bu yaxshi, bu yomon deb turadigan nərsə var. Uni undaydigan nərsələr var. Məsələn, deyirik, bir şirin ovqat yegisi kelyapti, şunu ol, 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 ol deb turaveradi. Bu nafsu. Endi tashqaridan ham vasvas bo'lish ehtimoli var. Bizni atrofimizda bizga ko'rinmaydigan jin degan toifa bor. O'zi jin degani pardalangan degani. Pardalangan degani biz ko'ra olmaymiz uni. Arablar homilani janin deydi, janin. Odamga tashqaridan ko'rinmagani uchun, parda ortida bo'lganligi uchun janin deydi. Jin toifasining ham vasvasi bor, bo'lish ehtimoli bor. Buni qanday farqlaymiz desa, farqi nima? Bu nafsimiz bizga gapiryaptimi? Yoki tashqaridan vasvas bo'lyaptimi bu? Buni farqlash qanaqa desa, tasavvuf ulamolari aytadiki, bir narsani o'zini ustida talab qilib turaversa, mana shuni yeyman, mana shuni yeyman, mana shuni yeyman deb turaversa, u o'zimizdan u. Nafs u. Nafs shunaqa bo'ladi, bitta narsani ustida turaveradi. Tashqaridan shaytoniy vasvas bitta narsani o'zida turmaydi. Masalan, buni yegin desa, yo'q deb to'xtasangiz, unda mana buni ichkin deydi. Yo'q desangiz, unda mana buni urgin deydi. Boshqa variantlarni sizni bo'ysundirishi, ergashtirishi mumkin bo'lgan boshqa muqobillarni taklif qiladi. U demak shaytoniy bo'ladi, tashqaridan bo'ladi. Bundan qutqaradigan narsa o'sha ichingizda astag'firulloh, astag'firullohni doim aytib yurish. Nimadir xayolingizga, nimadir ichingizdan, nimadir quloqingizga ovoz kelib, fikr gap kelsa, astag'firullohni ayting, o'sha zahoti qochadi u. Tushunarlimi?